Padaringa la'nat sani mashina bo'lgan. Padaringa la'nat. Hassani, padaringa la'nat sani. Turibsan endi? Mana shuncha gap so'zga qoldirib, qisib yursang bo'lmaydimi? Hassani, padaringa la'nat mashina bo'lgan. Hassani ishlab chiqarganlarning hammasini. Kecha nechaga chiqargan Ziklix deshudi? Ani ko'ramiz. Sharoit bor chiqarishga. Hozir internetda aylanib yuribdi Jahongir Otajonov o'zini Zikr degan mashinasida 195 km/soat tezlikda harakatlanayotganini qo'yib, jumbushga kelib, xursand bo'lib, mana qaranglar, qaranglar nima qildim deb maqtanayotganini qo'ygan videosi aylanyapti. Bundan bir hafta, ikki hafta oldin o'zi foniy dunyo degan ashula aytib, butun o'zbekistonliklarga mana qaranglar, men qanaqa boshqachaman, dunyo o'tib ketadi, hammamiz o'lib ketamiz, o'shaning uchun ham anu mol-mulkka, kayf safoga berilmanglar, bu foniy dunyo degan qanaqadir xalqqa o'zi ko'rsatkich ekanligini ko'rsatyapti-da, o'sha ashullasi orqali. Oradan 2 hafta o'tib 195 tezlikda harakatlanyapti. Qaysiki har kuni O'zbekistonning qaysidir hududida maktab o'quvchisi avtohalokatdan halok bo'layotgani, vafot etayotgani bor mamlakatda shundan zavqlanib ko'rsatib beryapti 195 km tezlikda yurayotganini. Va qolganlarga o'rnak bo'lyapti. Ya'ni u trendsetter, uni hurmat qiladigan, uni qiliqlarini olqishlaydigan odamlar ko'p. Ular ko'rsatyapti bu normal holat ekanligi, siz ham o'zingizning mashinangizda 195 da yoki 200 da yurishingiz mumkin ekanligini ko'z-ko'z qilyapti. Men o'yliman, Jahongir Otajonov hech qanday bir butun mamlakatga ko'rsatkich emas, u ham bir ahmoq inson, chakib kayfini qilib nimadir yaratadigan ashulachi. Bo'ldi, hech kim emas u. O'shaning uchun ham agarda Jahongir aka o'zini o'ldirmoqchi bo'lsa, bir chetroqqa chiqib 200 km tezlikda yurib, birorta betongami, daraxtgami urib o'zini o'ldirgani yaxshiroq. Men xohlamayman uni mashinasini tagida qanaqadir o'quvchi qolib o'lib, keyin butun oilasi yoki o'zi baxtsiz bo'lib qolishini. O'shaning uchun juda ham men ko'rib shu videoni xafa bo'ldim, to'g'risi.